Assalomu alaykum, hurmatli mani obunachilarim. Juda ko'p yangiliklarni bilasizlar, birinchi qo'yaman. Qalay, nima deyapti bu? Nima deyapti? Ko'ringlar. Вообще ajoyib yig'ilish jarayonida ukaxonchilarni ko'rsatib yuboring bitta. Вообще dizaynerni yorib yuborgan, bu qarang. Bitta videom yoqqan bo'lsa, layklar bosib, bosib qizartirib yuboring. Kimga kerak bo'lsa, telefon qila olasizlar. Telefon orqali любой viloyatga bor. Vodiychilar доставка lari bepul. Mana yig'ilish jarayonida ketyapmiz. Ko'pchilik u bu deyishadi. Mana kommentariyalarda ko'rsating. Mana akvarium haqiqiy. Biz Bodo bilan, Alp bilan, JMP bilan birinchi shartnoma tuzgan ballarmiz. Bu narsani 2017-yilda O'zbekistonga Bodo firma olib kirgan bu narsani birinchi. Buni bilganlar biladi. Videom yoqqan bo'lsa, bitta layk bosib, qizartirib, moshachani keltirgan Qurbon hayitga kinnoyimlarga, otaxonga, onaxonga, hoji akaga, Ehsonga подарка qilsalaring bo'laveradi. Turishini qarang, lovullab turibdi. Ekranlarda nomerlarimiz bo'ladi, laykni bosib ko'rasizlar.